Uchun manga qara. Polvon, eshit, gapni birinchi karra, Mana нормальный добро мужик birinchi uchun eshitadi. man nima qilish kerak? Keyin Hozir gapiradi, добро ochirib uchun man nima qilish kerak? Нормальный мужик birinchi eshitadi, keyin gapiradi, shoshma. Birinchidan, O'zbekistonda ko'cha yo'q. O'zbekistonda ko'cha yo'q. Qonun ustuvor. Qonun kuchli davlatda yashayapmiz. Har bitta pachoqni ham, becharani ham, boyvachchani ham, boshqasini ham qonunimiz daxldorligini saqlaydi. U bir. Ikkinchidan, bizni ijtimoiy tarmoqda TikTokda o'tiribmiz. Bu реальный hayot emas. Bu yoqda ko'chaga chiqarib birov bilan solishaman, birovni olib chiqib berib urishaman deyotgan bir joy emas. Zo'r bo'lsang, mana mengacha yetib kelibsan. Hozir ikkalamiz mana bu yerda kuchimizni kuchimizga tiraymiz. Mana bu yoqqa yuragini chizib olgan bachalar tiliga действо qilayotgan bachalar bo'ladi-da, men bilishimcha, qochmaydi, gapiradi, отмазка qilmaydi, задний qilmaydi. Meni правила m bo'yicha mana bu yoqda ikkalamiz hozir solishamiz. На любой задание o'limga o'ynaymiz. O'limga. Yetadimi aqling? Дух ing yetami? Nima Дух ing qilaman? yetami? Дух ing yetami? Дух ing yetami? Sen hozir qayerdasan? Sen hozir qayerdasan o'zi? Toshkentdaman. Qaydamisan? Toshkentdaman. Menga lakas tasha, man sani man bu TikTok хуйня, bu TikTok o'zini yo'liga. Man odam bilan hayot bilan shunday lopma-lop ko'rish yaxshi ko'raman. Aqling Agar yetmaydi sen bunaqa o'zing gaplashga. qo'llayotgan, Aqling yetmaydi положение ga mana olib keladigan odam bo'ladigan bo'lsang, Sardor, man senga aytyapman. Ukajon, bitta Dubay narsa desang, Dubay, aytaman-da, man qara, eshit. hamma yoqni kezib bo'lgan insonman. Ukajon, qo'lim daqqasi bilan bir uraman, kar bo'lasan, shal bo'lasan. Инвалидный коляска da Man o'tasan. hozir Toshkentda. Qo'limda Man hozir arqasi bilan Toshkentda. bir uraman, kar bo'lasan, shal bo'lasan. Инвалидный коляска dan turmaysan bir umr. Nogiron bo'lib o'tasan bir umr. Aha. Mana men gapimga javob San beraman. uchun. Miyang bo'yicha. Да, men o'zimga уверен San bo'laman. kallang bo'yicha. Meni kallam bo'yicha emas, menda miya bor. Menda kalla yo'q. Kalla molda Yo'q, bo'ladi, kalla qo'yda to'xta. bo'ladi. Реально, qayerdasan hozir? Дальний ayt, man hozir boraman. Дальний время Toshkentdaman, Yunusoboddaman. Lakas tasha. Yunusobodga kel, Mega Planetni oldida ko'rishamiz. Necha minutda kelasan? Mega Planetni oldida ko'rishamiz, Yunusobodda. Kelasanmi?